masjidga kirdim. Muazzin azon aytayotgan edi. Ichkarida ikkita yosh yigit nafl namozlarini ado etayotgan ekan. Bu vaqtda namoz o'qiydigan vaqt bo'ldi, lekin yigitlar hali namozlarini tugatishmagan edi. Bir ikkita chollar namozni vaqtida o'qish kerak, boshlaymiz deyishdi. Boshqalar esa ozgina sabr qilaylik, yigitlar hozir tugatishadi, keyin birgalikda o'qiymiz deb e'tiroz bildirishdi. Xullas, namozni yigitlar bilan o'qidik-ku, ko'ngil biroz xira bo'lib qoldi. Ana shu vaziyatda kim o'zini to'g'ri tutdi? Avvalo, masjidga kirib, nafl o'qiyotgan kishilarga aytiladigan gap shuki, masjidga kirganda nafl namoz o'qigan yaxshi, lekin farz namozning vaqti kirib, iqoma aytilib, kishilar safga turib kutib qoladigan darajada, demak, o'qimaslik kerak. Hisob kitobni to'g'ri qilib, ana azon aytilgandan keyin o'zi aniq bo'lib qoladi. Iqoma aytiladigan vaqtgacha nafl namozlarini tugatishga, demak, ulgurish kerak, shunga harakat qilmoq lozim. Azon aytilib, hamma narsa e'lon qilingandan keyin azon o'zi namozga chaqiriq hisoblanadi. Tahorati yo'qlar tahorat qilsin. Ish bilan mashg'ullar azon, demak, namoz vaqti kirganini bilsin va demak boshqa maqsadlarda chaqiriq bo'ladi. Ana endi masjidga kelib, tahoratini qilib, namozni boshlanishini kutib turganlar uchun safga turish e'loni iqoma aytish bilan bo'ladi. Bizda takbir aytish ham deyiladi. Ana shu vaqtda, demak, azonni aytilib, azondan keyin o'tishi kitoblarimizda ko'rsatilgan muddat o'tib, iqoma vaqti kelganda palonchi tahoratini qilsin yoki pistonchi nafl namozini o'qisin deb kutib turish kitoblarimizda aytilmagan. Balki vaqt bo'ldimi, iqomani aytib, namozni o'qilaveradi. Kech qolganlar kelib, namozga qo'shilishib, agar bir rakat to'liq o'tib ketgan bo'lsa yoki ko'proq o'tgan bo'lsa, o'zlari tugatishib oladi. Mana shu narsani biz yaxshi bilishimiz kerak.